Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. To'g'ridan to'g'ri reyslarimiz mana Toshkentdan amalga oshib ketyapti. To'g'ridan to'g'ri degani mana davlat avtobusi, shu odamlar o'tiryapti. E'tibor beramiz, aka ukalar. Tanlovda adashib olishdan nariyoqqa ketavering. Mana shu yerga o'tiravering. Mana shunga o'tiravering. To'g'ridan to'g'ri, aziz yurtdoshlar, mana odamlar o'tiribdi. Davlat qonuniy avtobuslarida, xudo xolasa. Ketish istagida bo'lgan ukalarimizga bemalol telefon qilaverasizlar. Mana oldida ayollar, er xotinlar. Nima deysiz, amaki, avtobus to'g'risida fikringiz? Joylar, места lar, avtobus qanaqa ekan? Allohga shukur, juda ham yaxshi. Zo'rmikan? Qo'yliqdan o'tiryapsizmi? Aha, Qo'yliqdan. O'zbekistondan xullas chiqib ketyapsiz. Shunaqa videolarga e'tibor beramiz, akalar. Odamlar mana o'tirdi. Mana 4 kishilik akalar, nima deysizlar? Места lar, fikringlar qanaqa? 99 91 nomerlarga ishonib kelsa bo'laveradimi? Kelganinglardan keyin qo'shtirish bo'lmadi. Oshiqcha pul berilmadi. To'g'rimi? Endi icha задержка bo'ldi. Lekin keldi, O'zbekistondan o'tirib ketyapsizlar. Mana Qo'yliqdan amalga oshyapti. Aka ukalar, shunaqa videolarga e'tibor beramiz. Tanlovda adashmanglar. Har doimgidek eng ishonchli avtobuslarimiz xizmatinglarda. Toshkentdan Moskvaga, Toshkentdan Krasnodar va Toshkentdan Chelyabinsk, Tyumen taraflarga reyslarimiz bor.